Salom barchaga, Premeire Pro bo'yicha videolarni davom ettiramiz. Xo'sh, operativkani nastroyka qilish. Xo'p, buning uchun edit bo'limiga kiramiz. Bu yerdan preference va memory. Xo'p, operativkani nastroyka qilish nimaga kerak? Ba'zan Premeire Pro ni ishlatayotgan paytimiz u qotishi mumkin, ya'ni unga yetarlicha operativka berilmagan bo'lsa. Hozir nastroykasida maksimum tarzda Premeire Pro ga operativka berishni ko'rsataman. Misol uchun mana bizda общий operativka 16 ekan, qolgan programmalar uchun 3 va Premeire Pro uchun 13. Agar buni qolgan programmalarnikini oshiradigan bo'lsak, misol uni 7 giga qolgan programmaga Premeire Pro ga 9 giga quvvat. Biz iloji boricha qolgan programmaga tushiramiz va shunda bizga Premeire Pro ga 13 gigabayt operativka ajratilyapti. Operativka qancha ko'p bo'lsa, videoni shuncha tez saqlanib qiladi. Premeire Pro ZO'RU 2. Siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz. 53 ta video, 18 soatdan ortiqroq dars. O'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik. Endi sotuvda. Batafsil YouTube kanalimizda.